Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun men sizlarga juda ham mazali, tez tayyorlanadigan biskvitli rulet tayyorlashni ko'rsatmoqchiman. Biz bilan birga bo'linglar. 4 dona tuxumni oqini sarig'idan ajratib oldim. Tuxumni oqiga 1 chimdim ozgina tuz solib, mikser bilan o'rtacha skorasida qo'yiq ko'pik bo'lib chiqquncha aralashtiramiz. Oppoq ko'pik bo'lib chiqqandan keyin 125 gram shakarni yarimini solib, 1 paket vanilin solamiz, 1,5 gram. Mikser bilan yana aralashtiramiz. Tuxumimizda oqi tayyor bo'ldi. Mana ko'rib turganingizdek, qo'yiq qilib mikserlab oldik. Endi tuxumimizni sarig'ini ham mikser bilan aralashtirib olamiz, oqarib chiqquncha. Sarig'imizga qolgan shakarimizni solib, yana aralashtiramiz mikser bilan. Shakarimiz erigandan keyin turosh qoshiq issiq suv quyib, mikserimizni 1-2 marta aylantirib olamiz. Tayyor bo'lgan sarig'imizni oqimizga qo'shib aralashtirib olamiz. Yaxshilab aralashtirib olamiz lopatichkamiz bilan. 125 gram unga 10 gram razrixlitil solib aralashtiramiz. Unimizni ozgina-ozginadan solib, elakdan o'tkizib aralashtirib olamiz. Bir tomonga qarab sekin-sekin aralashtiramiz. Qolipga pergament qog'ozini solib tekizlab oldim. Qolipimda razmeri 32 cm'ga 24 cm. Qolipimizga xamirimizni solib yaxshilab tekizlab olamiz ustini. Xamirimizni ustini oddiygina ip yordamida tepasini tekis qilib tekislab chiqamiz. Shunda ruletimiz tekis bo'lib chiroyli chiqadi. Ustini tekis qilib tekizlab oldim. Endi qizib turgan duxovkada oldindan yoqib qo'ydim. Duxovkamizni 180 gradusda 12-13 minut pishirib olamiz. Biskvitimiz 13 minut davomida pishib chiqdi. Pishgan pishmaganini деревянный палочка bilan tekshirib ko'ramiz. Palochkamiz quruq chiqdi. Biskvitimiz tayyor bo'ldi. Qaynoqligida qirg'oqlarini pichoq bilan ehtiyotkorlik bilan ko'chirib, qolipdan ajratib olamiz. Pergament qog'ozini ehtiyotkorlik bilan ko'chirib olamiz. Biskvitimizni sochiqqa zich qilib o'rab chiqamiz. Stol ustida sovuguncha qoldiramiz. Ruletimiz sovudi. Sochiqni ochamiz. Ruletimizni ichiga o'rigli varenya surib tekislab chiqamiz. Өрігілі варенияны орынге варионы сүгушонный молоко йоки холагерлары дақа крем тайырлап, ішлетшілер мүмкін. Үстіні яқшылап, текізлап чықамыз. Варениямызды сүріп чықтым. Рулетімізді яны чырайлы қылып, қайтарып, орап чықамыз. Ехтияткарлы білан. Рулетімізді пішевой пленкеге ұрап, стол үстіде 5-6 сағатке қалдыраман. Әгер сілер кремнан пайдалансыйлар,
холодильникке оп қойышны тапсия қыламан. Рулетымыз 5-6 салат стол үстінде тұрды. Рулетымыз үстіні шекер ұпасына жұрайлық безап шығамыз. Шекер ұпасының орныге одегіне шоколадты ерітіп, безап шықсаян болады, жұрайлық шығады. Рулетымыз тайор болды, жүдейім чыройлы, жүдейім ажайып чықты, мазасыға кеп ек. Сіларым тайорлап көйілер. Видео яққан болса лайк басылар, каналымызға абуна болылар. Яңгі видеолар кетчі, хайыр!